Shildir shildir suvlar oqar mahallamni arg'ida. Qizlar ichi joniga yoqar aylonamiz har yonida. Aylonamiz urgulamiz yabotolmay qiynalamiz. Bo'ylarimiz yetib qoldi biz ham qachon uylonamiz. Ha, qo'shni xormang. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Men yaxshimisiz. Ha. Sobir akam yaxshimilar? Yaxshilar, yaxshilar, rahmat. Nom bora? Bor, bor albatta. Nechta beray? 4 ta bering, qaynoqqinasidan. Xo'p, hozir. Bu aytayotgan qo'shig'ingizni dil eshitmasin, tag'in baloga qolasiz. Chaqaloq yaxshimi? Qachon chiqishadi tug'ruqxonadan? Endi biz ham u yo'qligida eshitamiz buning qo'shiqlarini yanga. Ha. Unaqni o'ldiradi-ku. Xo'p, shoshmang bir minut. Aha, xo'p. Assalomu alaykum, Soraya. Ha, nima? Bir daqiqa shoshmay turing, hozir chiqaman. Kim ekan? Soraya, ko'chadan o'tayotgan ekanlar. Ha. Shu kishiga ham ikkita nom berib yuboray. Ha, mayli, xo'p. Assalomu alaykum, Soraya. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Issiqqina non uzgandim. Bu sizga. Bo'ldimi? Shuni o'zimi? Hozir go'shtli non ham pishiryapman. Olib chiqaman, xalliroq. Mana bo'ldi. Savob bo'ladi-da, yanga. Ha, to'g'ri aytasiz. Voy, Dilbekjon. Yonimda pulim ham qolmabdi. Shunga kartadan o'tkazib yuborsa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bo'ladi, bo'ladi. Paymi bora? Ha, bor. Aha. Karta raqamingizni ayting. Hozir. 8600. Mhm. 1404. Mhm. 3301. 1110. Mhm. Bo'ldi, tushdi. Mana. Ha, bo'ldi. Mayli, rahmat. Rahmat sizga. Chiqib turing. Xo'p, Dilaga salom ayting. Xo'p. Sobir akan so'rab qo'ying. Xo'p. Assalomu alaykum, dadasi. Qayerda eding? A? Voy, ishda. Qorningiz ochibdi shekilli. Hozir ovqat istaman, birgalashib choy ichib olamiz. To'xta. Tinchlikmi? Nimaga avzoyingiz buzuq, dadasi? Qayerda eding? Ishdan kelyapman dedim-ku. Non qolmagandir deb nonga kirdim xolos, non oldim. Bo'ldi shu. Nima gap o'zi? Dilbek bilan qiringlashib nima qilding, a? Dilbek? Voy. Dilbek mu kam tengi bola-ku? Non oldim, nima qilardim? Nonga kirdim deyapman-ku. Dilbekka telefon raqam berib non olasanmi? Dadasi, bema'ni gaplarni bas qiling. Qanaqa telefon raqam? Nimaga unaqa deb o'ylayapsiz? Qiringlashib telefon raqamingni berganingni ko'rganlar bor. Bunisiga nima deysan? Tuhmat qilmang. Qachon telefon nomer beribman? Qachon qiringlayapman? O'chir ovozingni. Kap-katta Soraya aldamasa kerak. Ishdan kelsam, ish qo'ng'iroq jiringladi. Ochsam Soraya. Ha, qo'shni, chiqib xotiningizni yig'ishtirib oling. Yoshgina yigit bilan xiringlashib yuribdi deydi. U yoqmoq. Ko'rganlar nima deydi? Ukasi tengi bilan xiringlashib yuribdi demaydi. Soraya deng. Soraya ko'chadan o'tayotgan ekanlar. Shu kishiga ikkita nom berib yuboray. Qo'p, yaxshi. Mayli, bo'ldi-da endi, dadasi. Hozir o'sha kampirni bir yog'lik qilaman. Birovga tuhmat qilishga nima haqqilari bor? Hozir ularni bir yog'lik qilaman. To'xta, avval Dilbek yoniga birga boramiz. Tushundingmi? Nima deyapsiz, sharmanda qilmasangiz-chi? Hozirroq biz Sora xolani oldiga boramiz, hammasini hal qilamiz. O'zingiz eshitasiz. To'xta, to'xta dedim senga. Sora xola? Lola. Oching dedim. Lola. Oching dedim eshikni, Sora xola. Avval Dilbek yoniga birga boramiz deyapman. Shoshmay turing. Sora xola, oching. Oldin bular bilan gaplashay, eshiting. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha?
Nega unaqa asabingizni buzyapsiz, baqir-chaqir qilib? Baqir-chaqir qilsangiz-chi, meni yoshimga yeta olmaysiz, bolam. Men haqimda Sobir akamga nima dedingiz? Nima debman? Shunar deganim yo'q. Bo'ldi, qilloqlar, oldimga tush. Shoshmang. Sora xola qachon Dilbek bilan xiringlashib o'tirgan ekan mana? Qachon? U gapmi? Ha, yo'q, men boshqa ma'noda gapirgandim. Sobirjon, erkaklar bilan bitadigan ishga o'zingiz boring. Lolaxonni yuvarmang degan ma'noda gapirgandim. Noto'g'ri tushunibsiz-da, Sobirjon? Biz sizni to'g'ri tushundik. Iltimos, bundan buyon bizni oilamizga aralashmasangiz. Tinchgina yashayvering. Sizni bizga, bizni sizga zararimiz tegmasin, xo'p? Uzr so'raya. Men boshqa ma'noda tushunibman. Lola, to'xta. To'xta. Battar bo'l. Battar bo'l. Ering bir do'pposlasan, ta'zirini o'shanda yeysan. Bilaman senlar niyatlaringni. Menga yaxshi gapirib, uy joyimga ega bo'lmoqsan, ha? Bekorlaringni aytibsan. Men berib qo'yaman uyimni. Ana endi uyimga qadam bosmaysan. Zo'r bo'ldi. Assalomu alaykum. Soraya, sog'lingiz yaxshimi? Bir minutga. Sizda bir gapim bor edi. Xo'sh. Boya qizingiz bilan gaplashgan edim. Onamga mahalla ko'y bo'lib qarab turinglar degan edi. So'ng biroz pul tashladim. Onamga aytdim, mahallani kamko'stiga yordam beradilar dedi. Shunga mahallaga yangi tobut olmoqchi edik. Eskisiga nima bo'ldi? Sindimi? Ha, yo'q. Sinishga singani yo'q. Ammo juda eskida. Odam uni ichiga o'lik solishga ham uyaladi. O'lili yangi tovutda yotmoqchi ekanmi? G'alati gaplarni gapirasizlar. Unaqa emas albatta. Endi o'lgan odam eskimi, yangimi qayerdan biladi? Ammo izzat-hurmat degan narsa bor. So'nggi masalga izzat ikrom bilan kuzatish kerak-da. Hozir pulim yo'q. Qizim bilan esa keyinroq gaplashaman. Qizim agar qo'ng'iroq qilsa ayting. Sizga qo'ng'iroq qilsa. Yaxshilar, tuzinglar, deng. O'zimga qilsa bo'ladi-ku. Iya, yo'q, qizim bo'ldi-yu. Mayli, majburiy emas. Savob uchun aytgandim-da. Agarda kimdir mabodo o'lib qolsa, shu eskisiga ortaveringlar. Yangisini kutib qop ketmasa o'lik. Sasib. Ye. Tavba. Voy dadasi, telefoningizni yig'ishtiring. Ovqatam tayyor bo'lib qoldi, hozir suzaman. Ovqat qancha qilding? Voy, yetadi, to'yasiz. Ko'proqmi? Agar ovqat ko'proq qilgan bo'lsang, Sorayaga olib chiqib ber bir kosa. Bechora kampirga bunaqa ovqatlarni kim ham qilib berardi? Borgiz kelsa o'zingiz boring. Men shu kampirni ko'rgim kelmayapti. Odam bunaqa gina qudratchi bo'lmaydi-da. O'sha kuni shunchaki bu ish ayol kishiga to'g'ri kelmaydi deb aytdilar. Shunga shuncha qovomi? Nima desam, o'sha kuni asl yuzlarini ko'rdim xolani. Agar shunchalik mehribonchilik qilgisi kelsa, o'zingiz olib chiqing shu ovqatni. Lola, bir kosa ovqat bilan kim ham boyibdi? Qanaqa ayolsan? Bir yolg'iz ayolning qo'shni bo'lib o'ylamasang, yo'qlamasang. Uf, ko'zim ochilmaysiz shekilli. Bo'pti, o'zim olib chiqib beraman. Savob bo'ladi. Avval sizga so'zib beray. Voy. Lolaxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Nozim opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz ham ovqat olib chiqdingizmi? Ha, men lag'mon qiluvdim. Qari odam endi lag'mon qilib yomaydi baribir. O'shaning uchun. Voy, men ham lag'mon qilgandim. Ha, shunaqa. Mayli, hech qisi yo'q. Muzlatkichga qo'yib qo'ysalar, keyin isitib yeyaveradilar, to'g'rimi? Ha, shuda. Qani.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. Kimmidir kutganmidingiz? Ha, uy yig'ishtirishga farrosh chaqirib qo'yuvdim. Mayli, kirib qolinglar. Kiring. Xo'p, avval siz kiring. Yaxshi chiqdinglarmi? Yaxshi, rahmat. Doimiy. Sora xola. Bugun lag'mon qilgan edim. Sovumasin deb issiqligida olib chiqdim. Yeb oling, Sora xola. Rahmat. O'sha kungi holat uchun ham uzr. Dadamiz o'zi odamga bir gapni to'g'ri tushuntirmaydilar. Shunga o'rinli gapingizni noo'rin tushunibman. Uzr. O'zi shunaqasilar. Nima bo'lsa keyin kattalar aybdor bo'ladi. Siz ham o'qitib chiqdingizmi? Ha, men ham lag'mon qiluvdim. Issiqda yeb olasiz desam, Lola xonam lag'mon qilgan ekanlar. Ha, nu, mo'min sizlardan ham pul so'radimi? Agar dadamizdan ko'chada uchrab qolganda so'ramagan bo'lsalar, uyga pul so'rab chiqqanlari yo'q. Nimaga kerak ekan? Tobut yasatarmish. Yap yangi. U tovdi kim ham yotardi? Yoki o'lgan odam yangi yo eski tovdligini biladimi? Toba. Oy. Voy. Voy. Nazmaxonim. Muzlatgichda dorilarni olib keboring. Aha. Xo'p, xo'p. Siz oshxonada suv olib keboring. Xo'p bo'ladi, hozir. Voy, xudoga shukr. En or bo'ldi. Nomi nima edi dorizi? Voy, toba, toba. Yurak dorini ham bilmaydi. Validol. Ha, hozir mana olib boryapman. Tamiyo. Sellardan qutuldim desam yana chiqaverasanlarmi? Ya, bula bo'lishimni kutib yuribdi. Shuning uchun ham kun ora o'qqa top chiqadi. Ijarada yashagandan ko'ra meni uyimga egalik qilsa mazada. Yashab yuraveradi tekingina. Ha, qarab turlaring. Qadam bosasanmi yana? Ko'zingga ko'rsataman senlarni. O'zi shularni oldida bekor validol eshitdim-da. Kasalligimni sezib qoldi bular. Endi eshigim oldida yuradi, kampir mazasi yo'q deb. Didoriy uchkirlar. Hali shoshmay turlaring. Endi ko'rasanlar meni. O'zi aniq isbotingiz bormi? O'zi bo'lsa bo'lmasa aniq shularni ishi. Bular unaqa odam emas, men bilaman-ku. Buni o'zlardan so'raylikchi. Unaqami, unaqa emasligini bilamiz. Mayli, yuringchi. Ya, assalomu alaykum, Mo'minata. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Uydan chiqyapsanmi? Oying uydami? Oyim uyda yo'qdilar. Ha. Novoy xona dedilar, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ishimiz bor edi-da. Ha. Chaqiray desam, hozir Novoy xonada onamdan boshqa hech kim yo'q-da. Ha. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Unda o'zimiz boramiz. Xo'p. Balkim olmagandir ular. Uysi qaradizmi, yaxshi? Qaradim, qaradim. Dab durustdan borsak qanday bo'lar ekan? Boraylikchi, bir gap bo'lar. Ya, Nozimaxon. Voy, assalomu alaykum. Kelinglar. Va alaykum assalom. Keling, Mo'min aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Biror xizmat bormi, kelinglar? Ha, yo'q. Menda hech qanaqa xizmat yo'q. Ha? Ammo Sorayes oldimga shikoyat bilan chiqibdilar. Soraya, keling, tinchlikmi? Kecha o'zigimni oshxonaga yechib qo'ygandim. Ha? Shu yo, silib kelib ketgandan keyin. Voy. Men bilmadim. Yaxshilab qaradingizmi? O'sha yerdadir. Ha, o'sha yerda turgan bo'lsa, shundan shu yoqqa ora olib kelaman men. Voy toba. Soraya, unaqa tuhmat qilmang. O'zingizni men nima qilaman? Ha, doro ber dedingiz, olib berdim. Ha, Lola xonam o'sha yerda edi. Birovni narsasi birovga buyurmaydi. Seni bilaman-ku.
o'lishimni kutib yuribsanlar hammay. Lola ham shu. Voy. Kunora ovqat bog'ona qilib chiqasanlar. O'laymikin, tirimikin deb. Xavarogana. Men o'lsam, darrov uyimga ega chiqsang-a? Shuning uchun ish uzoqdan boshladingmi, a? Voy. Xudodan qo'rqing, Soraya. Tavba deb gapiring. Ijarada yashasaman, bir kuni uyim bo'ladi. Ammo birov haqqi, birovga buyurmaydi. O'zingni bechara qilib ko'rsatma. O'zingni top berasan, tamom va salom. Bo'lmasa sharmandan chiqaraman. Voy. Ha, olmagan uzugimni qayerdan top beraman? Qarib, esiz kirdi chiqdi bo'lib qoldimi? Voy. Ana, shunaqa deb o'ylab olgansan. Bu kampir eskirdi chiqib qo'ygan, olgan olmaganimni bilmaydi deb o'ylagansan. Ko'rdingizmi, o'zi tan oldi olganini. Sizdek ayolni birinchi marta ko'rishim. Yo'qoling ko'zimdan. Voy voy voy. Ko'ryapsizmi? O'zingizni bosing, Nozimaxon. Mo'minota, iltimos, ketinglar. Tuhmatchini tuhmatini qarang. Sizni o'ylagan o'zim ahmoqman. Ana. Top berasan. Menga top bermasang, uchastka noziriga top berasan. Bildingmi? Bular qarang. Qop, qop non yopadi-da, pulini jaraq, jaraq ishlaydi. Tam birovni uzugini o'g'irlaydi. Mayli, yuring. A? Yuring, ketaylik. O'zingni olmaymizmi? A, bu yo'q deyapti-yu. Milisiyaga boramiz unda. Mayli, yuring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ke. Ke, o'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum. Chaqirtiribsiz? Ha. Biror xizmat bormi? Xizmatimiz yo'q. Ammo Sorayangiz ustingizdan shikoyat qilib ketdi. Ha, Soraya? Yana nima gap? O'zi shikoyatlaringizga ko'nikib qoldik. Bu safar yana nima shikoyat? Xotining pulini olganmish. Ovqat olib chiqqanda. O'sha kuni Ayana puli yo'qolibdi. Nima? Kim aytdi buni? Men aytdim. Yuragim organdan foydalanib, xoshxonadagi puli shapa cho'nchaga solib chiqib ketibdi. O'zim ham hayron qoldim tez chiqib ketganiga. O'ziga ham yo'q. Og'zingizga qarab gapiring. Meni xotinim bunaqa emas. Unaqa emas bo'lsa o'zi qani? Olgandirki, o'rniga seni jo'natibdi. Agar olmaganda kelgan bo'lardi-ku. Men Mo'minota qo'ng'iroq qilganlarga keldim. Mayli. Hozir o'zini chaqiraman. Alo, dadasa, assalomu alaykum. Alo, qayerdasan? Maktabga ketayotgandim. Tez mahal idorasiga kel. Xo'p. O'zichi? Senlarni maqsadingni bilaman. Senlarni dardingni bilaman. Meni o'limim kutib yashash. Qishloqdan kelib tayyoriga ega bo'lish. Og'ziga qarab gapiring, Soraya. Haqorat qilishga haqqingiz yo'q. Ha, nima? Ijarada tursang, oyboy to'lasang. Ha? Ozgina mehr ko'rsatsam bolam deb bo'ladi. A? Uy joyini keyin vasiyat qilaradi deb o'yladingmi? Mehribonchiligini sababini bilaman men. Bildingmi? Ilonga o'xshab kirib olasanlar-da, keyin ildiz otasanlar. Mo'minota. Bu ayolga o'zingiz biror nima deying. Yo'qsa onam tengi bo'lishga qarab o'tirmayman. Urasanmi? Ur. Ur. Ha, nima qarab turibsan? Assalomu alaykum. Shoshilinch chaqirganingizga keldim. Tinchlikmi dadasi? Nima bo'ldi? Mana bu kampirni pulini o'g'irladingmi? Ey, kampirlama. Kampirlama. Voy, qachon? Nimaga o'g'irlayman? O'sha kuni lag'mon olib chiqqaningda. Obbo xola, endi shuni o'ylab topdingizmi? Boshqa narsa o'ylab topolmadingizmi? Yoqtirmasangiz ayting. Boshqa qaytib chiqmaymiz uyingizga. Shunchaki yoshingiz hurmati hol so'ragani chiqqan edik. Pulimni top ber, ko'p gapirma. Voy, qayerdan top beraman? Olgan bo'lsam topib beramanmi? Olganim yo'q deyapman-ku pulingizni. Maktabga ketishim kerak, dadasi shoshayapman. Mo'minota.
to'xta, oldim pulim topib keyin ket. Bu yolg'onga siz ishonasiz, biz emas. Ko'rdingizmi? Qochib ketdi, o'g'an. Shu o'g'an. Soraya, Lolaxonam o'qituvchi, aqlli ayol. Sabram yaxshi yigit. Ha, yaxshi yigit, urmoqchi bo'ldi-yu. Bu ishlarni balkim qilmagandir. Uyingizni ko'ring, balkim uyingizdadir, yo buyoqqa tushib qolgandir. Mo'nata, men ham ketishim kerak. Ishlarim tiqis, bormasam bo'lmaydi. Mayli, bora qol. Ko'rdingizmi? Hammasi o'zini ishparast qilib ko'rsatadi. Haqiqatan ham balkim uyingizdadir. Bir qarang. Ya, aniq shula olgan, shula. Boshqa kim oladi? O'shalar chiqqandi-ku uyimga. O'g'lim. Sora yana qilgan ishi ko'ngni mo'g'ritdi. Biz ularni o'ylab, bitta o'zi yashaydi deb qo'ni-qo'shnilar bilan xabar olsak-ku, bizga tuhmat qilganini qarab olam. Ey tavba. Odam qarsa ham o'zgarmas ekanda, a? Qo'ying oyi. O'ylamang. Qarib, qaysar bo'lib qolgandir-da. Mayli, insof kirib qolar. Oy benim ey. Oy. Alo, kim bu? Derbi. Assalomu alaykum Soraya, yaxshimisiz? Sal mazam bo'lmayapti. Don olib chiqib berasanmi? Don hali pishmagandi-da. Pishganda olib chiqib beraman. Pishganda olib chiqib ber, pulni berib yuboraman. Hozir tez yordam chaqirsam, ana kelgandilar. Meni o'ldi deb o'ylaydi. O'limim foylab o'tiribdi bular. Uy olish rejasini qiladi. Yo. Birorta tanish hamshirani topishim kerak. Kimga qilsamikin? Lidan keliniga qilsamikin? Voy. Voy, qurib ketgur omadi. Mayli. O'zi qaytib qilar yana. Lola. Hola, bey. Uydamisan? Hozir, hozir. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, dadasi? Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Hozir ovqat pishib qoladi, 10 minutlarda. Kimdir eshigimiz tagiga xat tashlab ketibdi. Yoki uyimizga kimdir keldimi? Bilmasam, dadasi. Men ham ko'p bo'lmadi ishdan kelganimga. Lekin xatni ko'rmadim. Balki hozir tashlab ketishgandir. Yoki ahamiyatsiz kirdimmi kana? Qarang-chi, kimdan ekan?
Nima ekan? Ombo. Bu kampir jonga tegdi-ku. Bizni o'g'ri deb yozib, ustimizdan shikoyat qildi. Milisaxonaga borishimiz kerak ekan. Voy yo'q, ey jamchalik master. Qani beringchi? Odamzodni shunaqa qarishidan Alloh asrasin. Hamma narsadan shubha qilib yashaydi bu odam. Nima qilamiz dadasi? Meni ko'p vaqtim yo'q. Sen o'zing ertaga xatni olib, uchastka noziriga uchrachi. Nima gap ekan? Xo'p. O'zim gaplashaman. Voy dadasi, o'ylanmang. Kayfiyatingizni tushirmang. Ertaga hal qilamiz. Hozir ovqat suzaymi? Ichasizmi? Darrov pishdim ovqating. Yo'q, to'g'risini aytsam kechagi ovqat. Mayli. Ishingni qilaver. O'zim aytaman. Ijara pulini ham egasi so'ragan. Bugun berishimiz kerak. Meni oyligim esa hali tushmadi. Endi nima qilsam bo'ladi? U bu kimdan qarz olsam ekan? Sen oyligin tushmadimi? Tushdi, albatta. Qarz olishga hojat yo'q. Ha, yaxshi unda. Bir amallarimiz. Albatta, hammasi yaxshi bo'ladi, o'ylanmang. Xo'p. Men kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Xo'p. Charchamadingmi, bolam? Ha, yo'q, aya. Har kun geshim-ku. Kelinam ketdi, onasinikiga. 1-2 kunga aylanib kelsin. Ha, ketishdimi? Ha, ketishdi. Ha, yaxshi. Oyi boya bir yigit xattashib ketdi. Shu yergami? Ha, mana shu yerga. Men ham hayron bo'ldim. Mana o'qib ko'ring. Toba. Shu kampir o'lmadi, biz qutilmadik. Yo'q, qachon uzugini opman, ha? Nima debdi? Uzugini pulini to'larmishman. Uchastka nozir yozibdi. Bu tuhmatkashdan odam bezor bo'ldi-ya? Eri o'lguncha shu o'lsa bo'lmasmidi? Eri bechora biram beozor edi. Hozir borib, yoshiga ham qaramasdan sochini bittalab yulaman. Bu turishda borsangiz bitta ham soch qolmasligi aniq. Ammo o'zingiz bosib boring. Hozir shuni olib borib, yuziga otaman. Shum kapir to'ysin. U yeridan bu yeri yaqin bo'lsa. Tavba qildim. Boylikni o'ylaydi-ya. O'zi onam rahmatli aytardilar. Odamzodda ko'zi ochi yomon bo'ladi deb. Men bir kampir oldiga chiqib kelay. Bir nimani boshlamang yana. Shuncha vaqt indamadik. Hech kimi yo'q. Bir o'zi yashab shunaqa bo'lib qolgandirdi dedik. Jonga tegdi-yu bu. Voy, kim? Boshqacha raqammi? Alo? Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kim bu? Rahmat, tanimadim. Lobarman. Lobar, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Oilang tinchmi? Ha, rahmat, yaxshi. Ha. Nozima xola, onamni kechami, bugunmi ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, ko'rmadim. Ha, bir hafta oldin lag'mon olib chiquvdim. Ha, yo'q. Bir hafta bo'lib ketdi ko'rmaganimga. Onamga qo'ng'iroq qilsam ko'tarmayaptilar. Kun bo'ldi gaplashgan. Ha, yo'q. Oxirgi marta gaplashganimda mazalari yo'q edi. Zo'rg'a gaplashdilar meni. Bilmasam, qizim. Men lekin ko'chada ko'rmadim. Ha, chiqqan bo'lsalar ham balki men ko'rmagandirman. Qo'shnilardan ham so'rab ko'ring. Mayli, qo'shnilardan so'rab ko'raman. Sizdan iltimosim bor edi. Uyga chiqib xabar olib ko'ring, yaxshimi, killa, iltimos. Ha, nima desam ekan, haligi
Ha, o'zi hozir uylariga chiqayotgandim. Ha, chiqib ko'ring, tezroq. Iltimos, qo'ng'iroq qilaman keyin. Mayli, mayli, xo'p. Bo'pti. Xo'p. Tovba, tinchmikin ish qilib? Uyga chiqaychi. Soraya? Soraya? Voy, ichkaridan qulflab olganmilar? Uyda mikilla ish qilib? Soraya? Voy. Alo, bolam? Davay, voy. Nonlar uzib oldingmi? Ha, uzib oldim, tezlaymi? Ha. Tezda novoyxonani qulflab, Soraya uyiga kelgin. Faqat tez bo'l, bolam. Xo'p, hozir boraman. Xo'p. Voy, nima deyap qoldilar ekan? Soraya? Soraya? Ha, Lobar qizim? Chiqdingizmi? Ha, chiqdim. Eshik yopiq ekan. Ochib bo'lmayapti. Qo'ng'iroqni bosdingizmi? Chaqirdingizmi? Ha, rosa chaqirdim. Hech kim chiqmayapti. Tortib ko'rdim, ochilmayapti. Hozir Dilbegi ham chaqirdim. Qani kelsin-chi, nimaga eshik ochilmayapti ekan? Balki meni kuchim yetmagandir. Eshikni buzib bo'lsa ham kiringlar, iltimos. Voy, lekin onamga keyin o'zim tushuntiraman. Mayli qizim, xo'p, urinib ko'ramiz. Rahmat. Xo'p. Soraya. Tinchlikmi? Ha, Nozimaxon. Voy, assalomu alaykum, Mo'minat. Va alaykum assalom. Ha? Lobar telefon qiluvdi. Xo'p. Onamdan xabar oling degandi. Ammo eshik ochilmayapti. Qani, ko'raychi? Menga ham ertalab qo'ng'iroq qilgan edi. Ha, yo'g'i. Telefonni ko'tara olmagan edim. Shunga keluvdim. Voy. Ochib bo'lmayapti. Bolam, men ham ocha olmadim. Qani, menga berchi. Ikkalamiz tortib ko'raylikchi. Qani? Voy. Ye. Ochilmayaptimi? Menga qara, o'g'lim. Sen qo'shnilardan boltami, atyorkami bir narsa olib chiqqin. Ha, bora qol, bora. Qani, borchi. Tezroq bo'l. Bo'ldi, xo'p. Hozir olib chiqaman. Voy, ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Kecha xabar olmaganmidingiz? Voy, men kecha chiqmabman. Yo, tavba. Tinchlikmi kech qilib? Voy, bilmasam. Soraya? O, Soraya. Soraya? Men qarang. Siz kirinchi. Yotoqlarda bo'lsalar kirsam noqulay bo'ladi-da. Xo'p. Soraya. Yo'la. Buni ko'ringchi. Soraya. Voy, yo'q. Yo'qla. Balkonni ko'ringchi? Hozir. Yo'qmi? Bu yerda ham yo'qlar. Voy, xudoda. Voy! Voy, shorim. Mo'minota? Ov. Keling. Voy, xudoyim. Voy, shorim. Voy. Soraya? Voy, xudoyim. Voy, shorim. Tez yordamga qo'ng'iroq qiling. Voy. Men tashqariga chiqib, Lobarga aytib chiqay. Mayli, bo'l. Voy, shorim. Men hali rais bo'lib bunaqa holatni ko'rmaganman hech. Nima deyishni ham bilmayman. Menimcha bugun o'lmaganlar yo'q. 3-4 kun bo'lgan bo'lsa kerak. Menga 3 kun oldin telefon qilgandilar. Hmm.
Alo? Assalomu alaykum, kim bu? Derbi. Assalomu alaykum, Soraya, yaxshimisiz? Sal mazam bo'lmayapti, to'g'ib chiqib berasanmi? Mayli, ammo olib chiqardim-u, lekin hali non pishmadi-da. Pishganda olib chiqib ber, pulni berib yuboraman. Xo'p. Non pishsin-chi, ikkita olib chiqib beraman. Xursand bo'lib qoladilar. Sog' ham bo'ladi. Ey yo'q. Non olib chiqsam-u, yana bir tuhmatni boshlamasinlar. O'zi shundoq ham onam ovqat olib chiqqanlarida uzugimni o'g'irladi deb tuhmat qildi. Yana bir tuhmatni qiladi borsam. Bormayman. Qayerdan non topib yesayversin. Lobar telefon qilaman dedi. Telefon ham qilmayapti. Qip qolar opa. Endi nima qilamiz marakalarni? Bilmasam. Mo'min ota bir nima der? Voy. Alo? Nozima xola chiqdingizmi? Onam yaxshi ekanlarmi? Voy, qizim. Telefon qilishing qiyin bo'ldi-ya. Nima bo'ldi? Chiqdim. Ammo Alloh sabr bersin, qizim. Hammani boshida shukun bor. Nima? Yetib kelasanmi? Qachon o'tib qolganlarini bilmaymiz. Eshikni buzib kirdik. Kirsak hidiga chidab bo'lmadi. Yo Alloh. Yo'llarda bo'la olmadim-ku. Shu kunlar ham bormidi boshimda. Voy qizim. Ey Xudoyim. Sabrli bo'l. Yetib kelasanmi? Yo o'zimiz marakalarni o'tkazaveraylikmi? Bugun yetib borishga harakat qilaman. Mayli qizim. Mayli, xo'p. Xo'p, eson-omon kelgin. Voy Lola xoni, odamzod bilsa ekan, inson gugurt cho'piday bir yona bir uchishini. Uyni qurg'lab, o'ligi ham uyda qopdi-ya. Astag'firulloh. Ha, hal qilamiz. Yurur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keldinglarmi? Ha. Tobutkashlikka kimdir bormi? Morgdan mayitni olib keldik. Xo'sh. Yaxshilab yuvib berishdi. Hidi ham ketdi. Hmm. Ammo tobut ko'tarishga 3 kishi qoldik. Tobut ham juda eski ekan. Endi nima qilamiz? Yangi tobut yasashga vaqt ketadi. Tobut ko'tarishga necha kishimiz? Siz, men, Dilbek. Faqat biz, shu. A bu qo'shnilar chiqmadimi? Hech kim tobutni ko'tarishni xohlamadi. Ha. Tobirjon, siz mana bu pulni olingda, yollama ishchilardan 3-4tasini olib keling. Oling, mayitni tezroq ko'mish kerak. Pul shart emas, o'zim to'layman. Hozir top kelaman. Ha, mayli. Unda Dilbek bunday qilamiz. Qani uyga o'telikchi, nima gap ekan? Ayollarni o'zi yolg'iz qolishganda. Qani, yur. Yuring. Iya. Assalomu alaykum. Sizlar bu yerdan nima qilyapsizlar? Kech kim uyga kirib, Fotiha o'qishni xohlamayapti. Shunga shu yerdan qabul qilyapmiz. Ayollarmi? Erkaklar yo'q-ku, Mo'min ota. Ha. Uyga hech kim kirmadi. O'ligi xor bo'ladi derdilar bu rahmatli. Jahllar chiqqanda. Afsus, onamni fe'llari shunaqa edi. Alloh rahmat qilsin. Ilohim. Alloh gunohlarini mag'firat qilsin.
İltimos, hiç bo'lmasa sizlar duo qilinglar. Albatta qizim, duo qilamiz. Endi sizlarni bu yerda o'tirib fotiha qilishingiz yaxshi emas. Ayollarga to'g'ri kelmaydi. Sizlar uyga kiringlar. Biz Dilbek bilan o'zimiz shu yerda kutib olamiz. Xo'p. Yuring. Qani o'tiring. O'tir. Ilohimin. O'tganlarni Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Allohu akbar. Yo biz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله آمين واتكلمنا خدا رحمة قلب joylar jannatda bo'lsin. Allohu akbar. Alloh sabr bersin. Mayli. Bandalar ekan. Rahmat. Yo Rasululloh. Qizim. Ha qizim, chaqiribsan, tinchlikmi? Mana buni oling. İltimos, faqat xafa bo'lmang. Bu qanaqa uzuk lobar? Mo'minota aytib berdilar, uzuk va pul haqida. Uyni yig'ishtirsam, yotgan o'rinlarning ostidan chiqdi. Essiz, Sora xola bizdan ko'rgan edilar. Mana pul. İltimos. Shu pulni olib, ularni kechiring. Yo'q, sinim, qo'ying. Ola olmayman, qizim. Buni topganingdan. Alloh yuzimizni seni yoningda yorug' qilganidan xursandmiz. Ammo bular bizga kerak emas. Bu narsalarga bizning muhtojligimiz yo'q. To'g'ri. Ijarada yasharmiz, lekin muhtoj emasmiz. Rahmat, qo'yavering sinim. Onam ko'p dilingizga azor berganlar shekilli. Iltimos. Onamni men uchun kechiringlar, xo'p. Biz-ku kechirganmiz. Ammo Alloh kechirsa bo'ldi. Qizim, seni bu uchun vijdoning qiynalmasin. To'g'ri tushunganingiz uchun katta rahmat. Hammasi uchun rahmat. Mayli, sen ham sog' bo'l qizim. Endi men chiqay. Nabiramga qarab turuvdim. Onasi Dilbekka yordamga chiqdi navoxonaga. Men ham borishim kerak, ovqat qilishim kerak edi. Aybga bermay senim. Rahmat sizlarga. Mayli. Chiqib turinglar, bir haftadan keyin uchib ketaman. Mayli qizim, o'zingni ehtiyot qil. Kelin kelsa chiqamiz. Bo'pti, sog' bo'l. Rahmat.